Buvimning aytishicha men ekstrasens ekanman. Bizning ota-bobolarimiz Salimdan kelishgan ekan. Ha, bu g'alati eshitilishi mumkin, lekin buvim tinmash haqda gapiradilar. Kim aytadi haqiqatmi bu yoki xayol? Birdan o'ylab qoldim. Axir men Obamani saylanishi vaqt Lenjerni o'limini oldindan aytib berdim. Men hali ham Florida ajralib, kurort orollarga aylanadi degan fikrdaman. Yelena, xayoling qayerda seni? Yana xayolga berildimmi? Kechir meni, buni. Nima deyotgan eding? Oldindan ko'rish qobiliyatim haqida. Xo'p, unday bo'lsa, men haqimda biror nima aytib ber. Sen haqingda aytsam. Bu nima edi? Ey xudo. Yelena, tuzukmisan? Hammasi yaxshi, men yaxshi. Bu qandaydir qush edi, kutilmaganda paydo bo'ldi. Oxir oqibat, umrimni oxirgacha mashinalardan qo'rqib o'tolmayman-ku. Men bashorat qilaman. Bu yil eng zo'r yil bo'ladi. Sen bu yil umringda ko'rmagan baxtni his etasan. Bu fojiani ko'r. Yoqimtoy yigitlar yo'q hisob. Sen kelli bishni kiyib olgan kiyimiga qara. Dasturxonga o'ralib olgan. Hali ham shunaqa deyishadimi? Mutlaqo yo'q. Tuzukroq yigit topila qolsaydi, bu yil oson bo'lmaydi shekilli. U mendan nafratlanadi. Bu nafrat emas. Sen uni tashlab ketganingdan g'amga botganini ko'rsatmaslik uchun o'zini shunday tutyapti. Yelena, ey xudoyim, yaxshimisan, tuzumisan? Seni ko'rganimdan xursandman. U yaxshimi? Ahvollar yaxshimi? Karolin, men shu yerdaman. Va rahmat. Yaxshimi? Rostdan. Ha? Ancha yaxshiman. Oh, bechora qizaloq. Yetarli, Karolin. Unda mayli, ko'rguncha. Bor qol, bo'pti. Hech nima deyman. Gapirmayman. 6 soat davomida ikkitadan ortiq ichma. Salom, Vicky. Shu bangilar bilan ekanligingni bilgandim. Salom. Pit Vince qo'ng'iroq qilganda tirnoq bo'yog'ini qaytarar ekansan. Pit Vince? Hali ham MTV'ni ko'rasanmi? Carson Daly'ni fanatiman degan. Toy, qo'ysang-chi. Bu Yelena'ning ukasi. Uni kimligini yaxshi bilaman. Baribir bir kun mendan yeydi. To'xtachi. Bu kim bo'ldi? Men faqat yelkalarini ko'ryapman. Yana qanday yelkalar? Emlash to'g'risidagi ma'lumotnoma va o'zlashtirish jadvali bo'lishi shart. Yana bir marta qarab ko'ring. U yerda barcha zarur hujjatlar mavjud. Haqsiz. Hammasi joyida.